Ha, Shohislom aka, nimadan boshlayapsiz? Avtomat горелка propanda ishlaydimi deb savol berishadi. Mana shu avtomat горелка ni propanga moslayapmiz hozir. Горелка ni mana shu рожок tomonini yechib olamiz birinchi bo'lib. Olsak ichidan jiklyorlari chiqadi. Mana shunaqa jiklyorlarni burab propanga moslaymiz. Горелка ni yechib oldik. Mana ko'ryapsizlarmi? Mana shu jiklyorlar qotirilgan. Buni mana bunaqa ключ da 7 ключ bilan yechib chiqamiz. Har bittasini olamiz, o'rniga o'sha propanni jiklyorini qo'yib chiqib to'g'rilaymiz. Mana o'sha jiklyorlarni ko'rib turganingizdek hammasini yechib oldik. Endi mana shu jiklyorni qotirishni boshlaymiz. Bismillah. Hoppa. Jiklyorlarni ham qotirib oldik. Orasidan bunaqasi ham chiqib qoldi, qaranglar. Mana bu o'ziniki bo'ladigan bo'lsa, mana bunisi orasidan chiqdi jiklyorni. Вообще katta ekan teshigi bor. Shuning uchun mana shu narsani установка qilayotganda qarab qilinglar. Mana shuni orasidan teshigi kattalari ham chiqib qolyapti. Bu gaz sarfini oshishiga olib keladi. Xo'p, endi joyiga qotirishni boshlaymiz. Mana 8 talik горелка mizni ham propanga moslab bo'ldik. Buni endi qo'shni davlatga, Qirg'izistonga chiqarib yuborishimiz kerak. Shuning uchun masofa yaqin emas, tekshirib, hammasini испытание dan o'tkazib, keyin chiqarib yuboramiz. Hozir qanaqa tekshirishimizni ko'rsatib o'taman. Ko'rib turganingizdek, горелка miz ham ishlayapti, hammasi joyida. Endi inshaalloh buni Qirg'izistonga jo'natib olsa ham bo'ladi.